Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Thumma elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz braderler, aziz muhlisler, vatandaşlar, aka ukalarım, opa singillerim, azizlerim. Ramazon-i Kerim hayiti münasebet bilen siz azizlerge hayitlik kılmakçımız. İranlik meşhur rejissör Majid Majidi tomonidan Muhammed Allah'ın elçisi degen 3 saatlik kino işlengen. Bu kino hatta Oscar nomzodligiga berilgan. Biz mamlakatimizdagi ko'zga ko'ringan dublyaj ustalari bo'lmuş san'atkorlarimizga murojaat qildik. Bu filmni tarjima qilib unga ovoz berish, dublyaj qilish yoki masallariga. Alloh xayrlarini bersin. Bir kishidan boshlangan san'atkorlarimiz bir necha kishi bo'lib, hammalari xolis ushbu filmga o'zbek tilida ovoz berdilar. Biz esa Ramazon hayiti munosabati bilan yurtdoshlarimizga chin ma'noda hayitlik bo'lsin deb ushbu filmni havola qilmoqchimiz. Bugun bu filmning treyleri, ya'ni bir havolasi e'lon tarzida qo'yildi Mehrob.uz ijtimoiy tarmoqlarida. Va ijtimoiy tarmoq orqali, Mehrob.uz orqali biz bu filmni namoyish qilmoqchimiz. Inshaalloh karim. Filmning namoyish vaqtini Mehrob.uz orqali e'lon qilamiz. Film Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning tug'ilish vaqtlari, u zotning yoshlik vaqtlari, payg'ambar bo'lishlari vaqt shu oralig'ini qamrab olgan. Albatta film siyratni to'liq bayon qilib bermagan. Albatta film badiiylashtirilgan. Rejissyor tomonidan va boshqa mutaxassislar tomonidan bu tarix, bu voqea eng ulug' voqea payg'ambar alayhisolamning hayotlari badiiylashtirilgan. Ammo ta'sirli chiqqan kino. Payg'ambar alayhisolam hayotlari haqida birlamchi ma'lumotlarni bilishga qiziqqan odamga bu film nihoyatda foydali. O'zi umuman shaxsan o'zim ham filmni ko'zimdan yoshlarimni to'xtata olmagan holda tomosha qildim. Va umid qilamanki, sizlar ham bu filmni mutaassir bo'lgan holda, ta'sirlangan holda ko'rasizlar. Ayniqsa payg'ambar alayhisolamning yoshlik vaqtlari, Abrahaning Makkaga hujumi, Abdul Muttolibning tuyalarni himoya qilishi, payg'ambar alayhisolamning tug'ilishlari xabarini eshitib, u zotni qidirib yurgan dushmanlar, payg'ambar alayhisolamning emizilish voqealari va u zotning qo'y boqishlari, o'smirliklari va Shomga safarlari ajoyib ko'rsatib berilgan. Yaxshi bu filmni o'zingiz ko'rib, quvnab, rohat qiling, istifoda oling. Mehrob.uz xodimlari, Mehrob.uz ma'muriyat tomonidan bu film sizlarga albatta hayitlik ma'nosida taqdim qilinmoqda. Filmni ko'rib bo'lgach esa albatta Mehrob.uz xodimlariga, jonkuyar xodimlariga bir hovuchgina duolaringizni ayamaysiz degan umiddamiz. Ramazon Karim muborak bo'lsin. Butun uydagilarni, farzandlarni, ahli ayollaringizni bu ulug' bayram bilan tabriklab qo'ying. Duoi salomlarimiz sizlarga bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.